Dadasi, shu telefoningizni yig'ishtiring, gaplashib o'tiring siz bilan. Qo'shiq qo'ying birorta. Tushunmadim. Qaysi sevgilingizdan xabar olish kerak? Kimdan voz kechmoqchisiz? Mandanmi? Nega voz kechasiz? Shunchaki qo'shiq. Kim? Tushunmadim. Kim yor bo'lib ketdi? Kim o'zgaga yor bo'ldi? Shunchaki qo'shiq eshitsa bo'ladimi? Hadi yas endi. Xotinimni yaxshi ko'raman. Yo'q, mijg'ov xotinim bor. Ego. Xiqqor, mana shu keldi. Lekin shuna bilsam, yaxshi ko'raman. Devchonki dedi ku. Boshqa qizlarga qaramayman, yo'q. A tez tez bu. Kishli ko'ylagim yo'q. Ye? Haqiqatdan ham maftim. Mana mana shu yerda shuncha ko'ylak bor edi-ku. Qani shu ko'ylaklar? Kimdir olib ketdimi deymanda, yo'q qani. Mana mana bu yerda ko'ylaklar bor edi. Yo'q. Qayerda endi yangi ko'ylak olish kerakim deymanda. Ha, rostdan olaylik bitta ko'ylak, tuyga kiyishga normal kiyim yo'q. Ha, bo'pti, keyingi gal yangi ko'ylak olamiz. Bu gal men tuyga bir o'zim borib kela qolay. Bo'pti, men buni kiyaman mana. Ye? Ko'ylak qayerdan paydo bo'ldi bu? Yo'q edi-ku. Tez-tez bu. Oq ko'ylagim bor deysan, ajab ajab. Nega kiyib yurmaysan, ajab ajab. Maftun, bugun to'yimiz bo'lganiga 5 yil bo'libdi. Senga bitta sovg'am bor. Senga nisbatan iliq tuyg'ularimni ramzi. Shuni ko'rganda bu odam menga nisbatan hech qachon sovumaydi degan fikr paydo bo'lishini xohlayman. Ko'zing yum. Ochiraymi? Och. Nima bu dadasi? Smistitel. Smistitel? Ha, yo'q, bu smistitel emas. Qara. Issiq suv yo'q-ku. Men sovuq suvni o'zini o'ylaysan-da? Datchik bor, men isitib, sovutib turadi-da. Xohlagan temperaturaga qo'yib olasan. Juda ham romantiksiz dadasi. Dadangga aytdim-ku, qizingizni qo'yli sovuq suvga tegmang. Ay va yulduzlar bir-biriga sovuq. Tanlolmayapman-da, bu chiroylimi ustimdagimi? O'z bilasiz, kelasam chiroyli ekan. Dada, siz nima deysiz? Tak, men buchi Salma Hayekni ko'ylagiga o'xshar ekan. Ha, o'sha. Ha? Lekin oxirgi prezentatsiyadachi men bu ko'ylak Monika Bellucchini ko'rdim. Ha, biz atletda Italiyadan olib keldik. O'shanaqa, ha? Ha, olasiz shuni. Ha, o'shani bera qoling. Keling, mana shuni o'ra bering. Rasul tushyapsiz. Dedi zo'r dadasi. Ko'rdingmi, qizlar Instagramini ko'rmang, ko'rmang desa foydasi bor ekanmi? Не говори мне ничего и дай минуту мне подумать. Мен оп келдим мен бу жерге. Өзүңүзгө карап чыроолу көрүнсөз болот го дадасы. Бокко мен кийим. Булмайды бу. Дугуналарым олтуп уялып калат мен. Шуну сиз. Дугуналарың неме иши бар менге? Иши бар. Мени юзумсуз. О? Болот экен ки мен машинага өзүңүзгө карап берсеңиз дадасы. Мен өзүмө карашым шарт эмес. Кызлар карап атканын айтады. Ооо, уже өзіңіз жоқтапсыз. Да, бұл ем жүрайды, дәсі ярашты бұл ем қарай. Зоналарын қарайды да барымы? Қайсы қарайды? Нилфарға ең қарымы кәрі? Қайсы Нилфар мауына құды көнам ең? Бор көй Нилфар түгі көнай. Тамам, мауына бос кечі бөлім. Исмені айткеніңізден бос кечі ма. Ооо, дәдәсі ма бұл бошқа кәр. Мәне енді бір-бірімізге мастырпымызды. Сәл ұзау Bitti bu zevsen. Kim? Kişli mi olmayımız için değil mi? İyisi kimler bizi yazsız? Uysam sen, it's not you. Hatun. Sen için en yakışı cöy kıyı. Sizi bağırız. Hayır be, maşır mı? Bu maşır tanya, umurbol. Maşını da okusam, bana şiir. Qo'lingizda. Bo'sh qolib ketibdi-ku. Hech bo'sh qolmaydi-da, men o'zim aylanib yuraman bu yoqqa, bu yoqqa. Qara, lekin yaxshi joy arendaga bersa bo'ladi.
Pulga. İkide kvartira az borlu. Bittan sen adın değil mi radik? Ha. Talep gorlu topsa bülerdi. Kara. Bu iş kop gitmezsin diyeyim anne. Hey. Dadası. Bitti kulek kurdum da. Cüdeyim çıralı. Yaraştı da. Zor. Kulek ki borsa bolat da ona. Yana bitti kulek kurdum da. Ha. Uyam yaraştı. Uyam çıralı da. Marosun lagi, turyan kul lagi, kimse bulardı. Çünkü nasıl nolaydı, yürüyün Hotun, kara, ben de o bitti hotun bu arada. Tuy lagi muşan oğlu var ama. Turyan kul marosun lagi muşan oğlu var ama. Bana yakında Dubai gidip ben. O Dubai'ye umur sevmez. Lekin barbar şunu oğlu varsam gerek. Bu oldu dedesi, ben sizi düşündüm. Bittesin oğlamız. Yaşayın. Çüngenizge koy. Yüz durma canım hay hay. Tüy durma canım hay hay. Dedes kitapsın mı? Ha? Enimi bu futbol kankiydiz. İski bu bir atıpta yürümegen yok şeydi. Hani tozalarını yuk koyayım ama şöyden ki kurgan adam ne deydi dedesi? Totunu yuk vermeseken deydi. Yürgen ki? İskiri atıptı. Çıralı bu bret ne bu yürüyün? Qari kimlar kiyib atirlansib, qayerga ketyapsan? Kimdir oldi ketyapsan? Qarang lekin kimdir bo'lsin. Men sizni rashq qilsam ranjimang. Aftun qara. O'tqonimiz bitta emas. Ikkita bo'lsa qalay? Yaxshi. Mashinamiz bitta emas. Ikkita bo'lsa qalay? O, zo'r-ku. Gördün ki ayrı narsalar ikideden bu kadar yakışı. Yo dadası hamma narsalarım ikideki bulmaydı da. Haa. Kare, masalar. Maşinalarım ikideki siz. Haa. Birincisi bilip kalıp. Hmm. Hafa bulup gün. Numa. Avara kalıp. Haa. Bulup bulup gittik ama yine. Haa. Hey ne oldu şu birinci maşinalarım? Bakın bu küngeli düşünse bu rüzgar bu maşina. Ha. A pul bo'lganda ayrim vaqt odam ko'p emas, Malibu mingis kelishi mumkin. Ha. Siz mana o'sha pulni menga beringda, men o'zim o'sha mashinani chotki qilib Malibuda yurozman. Bo'lmaydi-da, bo'lmaydi-da. Matizga Malibuni rulini qo'ygan bilan Malibu bo'lmaydi. To'xtasiz.